Assalomu alaykum. Mening ismim Shahzod. Hozirgi kunda Target o'quv markazida Abiturient 2.0 loyihasida IELTS'dan instruktor hisoblanaman. Demak, bugun siz bilan biz o'sha IELTS'da speaking qismida, ya'ni o'sha gaplashuv, so'zlashuv qismida o'quvchilarning juda ham ko'p muammolari kelib chiqmoqda. Ya'ni bu muammolarning yechimlarini biz siz bilan hozir ko'rib chiqamiz va u muammolarga nisbatan biz hozir sizga o'z maslahatlarimizni berishimiz mumkin bo'ladi. Demak, avvalambor sizni bu test jarayonida eng asosiy e'tibor talab bo'lgan yana bir qismlardan bitta juda ham bir ikkita faktorlarni sanab o'tishimiz mumkin bo'ladi. Avvalambor eng kuchli faktorimiz bizda siz generate ideas, ya'ni siz ideyalar ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Albatta buni biz siz uchun yozib qoldiramiz. Demak, generate ideas. Bu faktorimizni eng asosiy maqsadi sizda ideyalaringiz, ya'ni sizdagi o'sha gapirayotgan paytingizda birinchi qism bo'ladimi, ikkinchi qism bo'ladimi, uchinchi qism bo'ladimi? Bu qaysi bir bo'lishdan qat'iy nazar sizdagi ideyalarni, ya'ni siz berayotgan har bir misollarni haqiqatdan ham to'g'riligi va faktligi bu yoqda muhim rol o'ynaydi. Bu narsani, bu muammoni yechimi faqatgina biz siz uchun kitob o'qish deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Barcha kitoblarimiz avvalambor iloji bo'lsa, ya'ni akademik tilda yozilgan jurnallar, gazetalarni o'qishingiz mumkin bo'ladi va avtobiografik kitoblarni ham o'qishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi faktorimiz albatta biz uchun o'quvchilarimiz asosan faqatgina ularni ikkinchi, ya'ni part 2, ya'ni ikkinchi qismiga juda ham ko'p berilib ketishadi. Albatta, bu ham juda ham achinarli holat hisoblanadi va holanki speaking qismi, IELTS'dagi speaking qismi 3ta qismdan iborat. Albatta, 3ta qism uchun ham o'z vaqtingizni ajrating. Lekin yana bir ma'lumotimiz bor. Speaking qismi uchun sizga beriladigan tayyorlanish uchun 1 daqiqa vaqt oralig'ida juda ham ko'pchilik qanaqadir so'zlarni yozishadi, gaplarni yozishadi. Bu narsani biz ya'ni bu narsani o'rganish uchun sizda kerakli bo'ladigan yana bir faktor, shu narsani e'tiborga olishingiz joiz bo'ladi. Ya'ni ikkinchisi biz uchun plan qilishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Speakingdagi ikkinchi qismimiz uchun sizga 1 minut 1 daqiqa berilgan vaqt oralig'ida siz albatta IELTS instruktoriz tomonidan qanaqa qilib plan qilishni albatta o'rganishingiz kerak bo'ladi. Tez jarayonida birinchi qismimizda juda ham ko'pchilik o'quvchilarimiz o'zlarini qanaqadir bir hech kimga noma'lum bo'lgan so'zlarni yoki juda ham kuchli so'zlarni ishlatish orqali biz birovga o'zimizni talantimizni yoki o'zimizni iste'dodimizni ko'rsatamiz yoki til darajamizni ko'rsatamiz deb juda ham urinib qo'yishadi. Vaholanki, ya'ni part 1, ya'ni birinchi qismi siz haqingizdagi narsa. Ya'ni birovni qanaqadir ularga bir kuchli ta'sirot uyg'otish uchun qanaqadir bir so'zlardan emas, avvalambor o'zingiz haqidagi, ya'ni kundalikda ishlatadigan so'zlaringizni demak ishlatishingiz lozim bo'ladi. Ya'ni bunda kundalik uchun sizga beriladigan maslahatimiz, demak, bir muloqot, albatta siz birov yoningizdagi qanaqadir partneringiz yoki siz bilan birga o'qiydigan o'sha o'quv markazingizda o'qiydigan odamlar bilan ular bilan muloqot qilishingiz albatta ingliz tilida bu narsa ham muhim hisoblanar ekan. Demak, muloqot juda ham muhim hisoblanar ekan. 3-chi faktorimiz bizda muloqot. Albatta bu muloqotda vaholanki jonli bo'lishi mumkin. Agar sizda qanaqadir partner yoki siz uchun sherik topilmaydigan bo'lsa, albatta siz uni maxsus Androidda maxsus ilovalar mavjud, applicationlar barchasi mavjud, ularda ham foydalansangiz bo'ladi. Bundan tashqari, yana bugungi kundagi o'sha testimizni 3-chi qismiga bog'liq bo'ladigan yana bir mudhish qismini aytish mumkin bo'ladi. Juda ham ko'pchilik o'quvchilarimiz part 1 da, ya'ni birinchi qismda qanaqa yo'nalishda javob berishsa, albatta ular ham yana xuddi shu narsani, xuddi shu strategiyani vaholanki 3-chi qismida ham qo'llashadi. Albatta bu xato hisoblanadi, sababi part 3, ya'ni 3-chi qismimiz ikkinchi qismga bog'liq bo'lgan savollarni, ya'ni o'sha topikka bog'liq bo'lgan, shu mavzuga bog'liq bo'lgan savollarni o'shandan savollar beriladi. Undagi javoblaringiz albatta kundalikda ishlatilmaydigan va vaholanki undan tashqari u juda ham kengroq yoritilishi kerak bo'lgan narsa bo'lishi kerak ekan. Ya'ni bunda siz asosan avvalambor o'sha part 3dagi, ya'ni 3-chi qismdagi savolga to'g'ridan-to'g'ri javob berishingiz kerak bo'ladi. Undan keyingisi esa siz ularni tushuntirishingiz kerak bo'ladi va albatta iltimos, demak, siz 3-chi qism uchun example, ya'ni siz ularga
misol tariqasida misol keltirib berishingiz shart bo'lar ekan. Demak, bunda part 3imiz uchun, ya'ni 3-qismimiz uchun unga example kerak bo'lar ekan. Va yana eng oxirgisi, siz juda ham ko'pchilik o'quvchilarimizda bu narsa kuzatilmoqda, ya'ni izolyatsiya qilingan tillani, ya'ni ko'pchiligimiz so'z yodlagan taqdirimizda bizani barchamiz diqqat bo'lib qolamiz. Ya'ni bu degani, voy, men grammatikada nima bo'lar ekan, endi nima qilar ekanman, xatolarim ustida qanaqa ishlasam bo'ladi degan savollarni albatta o'rinli o'zlariga berishadi va afsuski o'z vaqtida va afsuski yana to'g'ri javob topa olmaydi. Demak, bu masalani yechimi albatta bor. Ya'ni siz agar sizda qanaqadir partnyor bo'lmaydigan bo'lsa, sizda qanaqadir bir assistent bo'lmaydigan bo'lsa, toping. Do'stlaringiz bor, sizni yoningizda o'sha o'quv markazida o'qiydiganlaringiz bor. Albatta, kommunikatsiya orqali, o'sha boya aytganimizdek communication, ya'ni muloqot orqali bu narsaga erishsa bo'ladi. Va undan keyin siz o'zingizni, javoblaringizni, misol uchun, kimdir sizga mokka o'xshab turib, ya'ni sizni test qilishi mumkin bo'ladi. O'sha test paytida siz o'sha bergan javoblaringizni yozib olishingiz kerak bo'ladi. Yozilgan javoblarni albatta siz nima qilasiz? Albatta, siz o'zingizni eshitishingiz kerak bo'ladi. Va yana juda ham ko'pchilik o'quvchilarda kuchli savollar tug'iladi aksent borasida. Demak, bizda kriteriyalarni, baholaydigan baholash kriteriyalarini o'zingizda IELTS instruktoringizdan so'raganingizda, ular sizga aksent emas, vaholanki clarity deyiladi. Ya'ni bu narsa aniqlik, ya'ni sizda pronunciation, bu narsa to'g'ri talaffuz degan narsani olib keladi. Xoh siz Britaniya aksentida gapiring, xoh siz Amerika aksentida, xoh siz Avstraliya aksentlarini biling, hammasi ham qabul qilinadi. Va shu paytning o'zida siz qanaqa aksentda gapirishingizdan qat'iy nazar, u so'zni to'g'ri talaffuz qilishingiz, demak, bu siz uchun muhim hisoblanadi. Demak, biz aytarganmiz. 5-inchisi eng muhim narsa sizning aksentingiz emas, albatta buni to'g'ri talaffuz hisoblanadi. Demak, bugungi kundagi qisqachagina 5 ta muammoning yechimlari bilan o'rtoqlashganimizdan siz azizlar bilan juda ham xursandmiz. Avvalambor Target Education'da, demak, keling, biz bilan yuzma-yuz bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Abituriyent loyihasida qatnashing va bundan tashqari bundanda ko'p bo'lgan maslahatlarga barchasiga ega bo'ling. Siz bilan ko'rishguncha salomat bo'ling.